Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakotuh. Alloh taolaga mahtala bo'lsin. Hurmatli jamoatlar, sizda yaxshi insonlar sabablik mana inshaalloh qancha bolalarimiz kiyimli bo'lyapti. Shukron. Bizni ro'yxatimizda hurmatli jamoatlar, ota-onasi yo'q bolalar, otasidan ajralgan bolalar, kam ta'minlangan oilalar hammasi bo'lib 200 ga yaqin bolalarimiz bor. 200 yaqin. Albatta sizda yaxshi insonlar sababli bular bugungi kunda xursand bo'lyapti. Alloh rozi bo'lsin. Hozirga aytmoqchi bo'lganim, bugun inshaalloh qishda kunlariga keldik. Asosiy bularga kiyim, produktda eng asosiy bizda hozir ko'mir masalasi. 200 ta oilaga bilasizlar, o'tgan yili biz 20 tonna olgan bo'lsa, 20 tonna ham yetmagan. Ya'ni alhamdulillah jamiyatimiz yaxshi insonlar bor ekan. Kimdir 10 qop, kimdir 20 qopdan olib berib qancha oilalarda ko'mirlik va issiq uyda o'tirishlikka sababchi bo'ldik. Albatta sizday yaxshi insonlar sabablik yana aytaman, shu kungacha bular kiyinyapti. Yana eng asosiy bugun issiq o'tirish kerak. Har bir xonadon, mana biz hozir hadya uyimiz bilasizlar, arenda va sveti bor, un bor. Oyiga o'tgan yili 20 ming 30 mingdan rasot. Astaydu billah. Inna safa wal marwata min sha'airillah. Faman hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawwafa bihima. Wa man tatawwa'a khayran fa inna Allaha shakirun alim. Albatta Safa va Marva Alloh buyurgan marosimlardandir. Mana haj qilganimizda, umra qilganimizda mas'a deyiladi. Safa va Marva o'rtasida sa'y qilamiz. Shu haqida ketyapti. Bas kim haj yoki umra qilsa, u ikki tog' orasida sa'y qilishining gunohi yo'qdir. Va kim o'z ixtiyori ila yaxshilik niyat qilsa, bas albatta Alloh shukr qilguvchi, shokir va bilguvchi bo'lgan zotdir. Ikkinchi o'rin. Astaydu billah. Ma yaf'alullohu bi'azabikum in shakartum va amantum va kanallohu shakiron alima. Agar shukr qilib iymon keltirsanglar, Alloh sizlarni nega azoblasin? Demak, kishi iymoni bo'lsa va shukr keltirib turadigan bandalardan bo'lsa, Alloh azoblamas ekan uni. Axir Alloh bandalarining to'at ibodatlariga savob ato etish bilan shukr qilguvchi va bilguvchi bo'lgan zot. Mana ikki to'rini zikr qildi. Alloh taoloning Ash-Shakir ismi. Kishi mahluqotlarga xayrli ishlar, savobli ishlar qilar ekan, mahluqotlarga yaxshi qilar ekan, ikki dunyoda buning saodatini albatta oladi. Bu mavzuimizga tegishli birinchi haqiqat. Bir odam bo'lsa, yaxshilik qildi. Kimga qildi, nimaga qildi, farqi yo'q. Albatta mukofoti olinadi. Endi bu kishi mo'min bo'lsa, albatta dunyoda olmasa, oxiratda oladi. Bilasizmi? Kofirlar ham millionlagan dollarlarni blagotvorительностьga sarflaydi. Bilasizlar? Shularga savob bormi yo'qmi? Bu savol edi. So'roq gapi edi, bu darak gap pasmadi. Savob yo'q. Qiylanib topgan pulini, to'g'ri, qiyomat kunida savob palla faqat mu'minlarga qo'yiladi. Savob faqat musulmonga yoziladi. Endi qiylanib topib sarflagan pulini ko'ring qayerga sarfladi. Yetim yesirlarga,
qariyalarga, kasallarga, muhtojlarga savob bo'ladi bunga, bo'lmaydimi? Bo'lmaydi. Mukofoti shu. Ammo mukofotini shu dunyoda oladi. Yana qaytaraytamiz. Odam bolasi kimga yaxshilik qilgan bo'lmasin, qaysi maxluqqa yaxshilik qilgan bo'lmasin, uni yaxshiligini ehsonini olgan odam aqllimi, ahmoqmi? Jonivormi, joni yo'qmi? Hatto ko'katmi? Yaxshilik qildimi? Albatta mukofot beriladi. Yo shu dunyoda, yo oxiratda. Yoki ikkalasida. Chunki Alloh taolo qarzdor bo'lib qolmaydi birodarlar. Boyaga aytganimizdek, dinsiz bo'lgan, kofir bo'lgan odam yaxshilik qildimi? Alloh shokir. Uni shu qilgan ishini, foydasini, xayriyatini dunyoda o'ziga qaytarib qo'yadi. Musulmon kishiga biroq yaxshilik qildi. U musulmon, unda komillik bo'lishligi kerak. Unga javob qaytarmoqchi bo'ladi. Qo'lidan hech narsa kelmasa, qaytarishlikka yaxshilik bilan, eng kamida rahmat deydi. Minnatdorchilik bildiradi. Eng kamida tabassum qilib qo'yadi. Eng kamida Alloh rozi bo'lsin deb qo'yadi. Chunki sizi yaxshiligingizni olgan taraf sizga shu yaxshiligingizni qaytarmoqchi bo'ladi. Qodir bo'lsa shu bergan narsangizga o'xshagan narsani qaytaradi. Bo'lmasa bir pella choy qo'yib beray deydi. Yoki eng kamida nima deydi? Rahmat, Alloh rozi bo'lsin deydi. Bu odam bolasi komillikka intilish kerak bo'lgan bandadan shunaqa bir roddatul fil qayta bir javob bo'ladi. Endi komillikni egasi bo'lgan Alloh subhanahu va taolochi. Alloh uchun yaxshilik qilib qo'ysangiz, banda qaytaraman deb turganda, Alloh sahovat egasi, karam egasi, fazl egasi bo'lgan Alloh bu qilgan yaxshiligingizni qaytarmaydimi sizga? Alloh taolaning huzurida bironta hasanot, bironta savob zoyi bo'lmaydi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu xalifa bo'lib turgan paytda mana Fors saltanati bilan bo'lgan hal qiluvchi Nahovat ma'rakasida musulmonlar g'alabaga erishdi. Mana shu g'alabani xabarini olib kelgan elchi xalifaga buni yetkizdi va aytdiki, juda ham ko'p musulmonlar halok bo'lishdi dedi. Ya'ni mana shu g'alaba shunday bir katta bir narx evaziga bo'ldi. Kimlar edi ular deb xalifa so'radi. Elchi, siz ularni bilmaysiz hammasini dedi. Shunda Umar ibn Xattob aytdiki, meni bilmasligimni ularga zarari yo'q. Axir Alloh bilib turibdi-yu ularni. Shuning uchun siz pulingiz bilan, oyoq qo'lingiz bilan, xizmatingiz bilan xaloyiqqa yaxshilik qildingizmi? Biroq bilmadi. Musulmon odam xursand bo'ladi. Biroq bilmaganligidan xursand bo'ladi, chunki bilish kerak bo'lgan zot bildi. Alloh uchun ish qiladigan odam indamay qiladi. Va iz ta'azzana robbukum la in shakartum la azidannakum. Ya'ni Alloh taolo aytibdi, agar bergan ne'matlarimga shukr qilsanglar, men ziyoda qilib beraman. Mana shu la azidannakum, ziyoda qilib beraman degan so'zni ma'nosi. Siz Alloh uchun bergan narsangiz nima bo'lishidan qat'i nazar o'zingizga ko'payib qaytadi. Agar berganingiz pul bo'lsa, Alloh barakot beradi, moli ziyoda bo'ladi. Agar vaqtingizni sarf qilgan bo'lsangiz Alloh uchun, Alloh vaqtingizga barakot beradi. Agar mehnatingizni sarflagan bo'lsangiz xaloyiq uchun Alloh roziligiga, Alloh vaqtingizga barakot beradi va maxluqotlar, odamlar, bandalar sizning xizmatingizda qoyim bo'ladi. Mana shu madrasamiz. Alloh rozi bo'lsin, Alloh rozi bo'lsin, Alloh rozi bo'lsin ustalarimiz. Kechki payt 9 deganda eski kiyimlarni ko'tarib kelib keladi. Kunduzi bilan o'zini tijorat uchun qilgan do'konidagi obyektidagi ishni qilib, kech payt ikkinchisi menga keladi akalar. 8 da 9 da mana guvohi bo'ldi. Shunday bir xayriyatli, bir qalbida bir iymoni ustun bo'lgan bor ekan ustalarimiz. Alhamdulillah. 2 yilcha ishlashdi kelib, birodarlar. Bir tin olmasdan. Ini tanimaymiz ko'pchiligini biz. U nurdorlik emas, yoki bizning shogirdlarimiz emas. Kunduzi bilan ishlagan, 8 soat, 9 soat ishlagan. Agar shu o'zi ishlayotgan obyektda egasi dvayno pul beraman desa, aka biz ham odammiz, damalaylik deydi. Ammo 9 da 10 da kelib 2 gacha 3 gacha ishlashganlar bo'ldi. Kim hissasi qo'shilgan bo'lsa, Alloh qabul qilgan bo'lsin. Biz bilmaymiz, hozir aytdik-ku Umar ibn Xattob. Meni ularni tanimaganligimiz zarari yo'q. Alloh bilib turibdi-ku. Haqiqatan tanimaydigan odamlarimiz keldi. Bu Alloh taolo ularni mana shu xayriyatli ishga o'zi burdi, o'zi ishlatdi. Shuning uchun
Nimesi sarqsiz Allohning yo'lida shu narsangiz nima bo'ladi? Ziyoda bo'ladi. İmam Buxoriy 63 yil kirib o'tgan ekan, qoldirib ketgan ilmiy merosini 163 yil ham yetmayapti o'qigani. Qana qilib ulgushgan ekan bular degan savol tug'ilganda mana shu oyatda aytamiz. Agar meni bergan ne'matimni shukrini ado qilsang, ziyoda qilib beraman degan. Ular umrini, vaqtini, hayotini sarf qildi. Alloh taolo umriga barakot berdi, hayotiga barakot berdi. Qo'limizda sahihi Buxoriy turibdimi? Aytmaganimizni bir haftada ikki marta Buxoriy degan so'zni aytamiz. O'ylab ko'ringlar yigitlar. Imom Muslim deymiz. Mana necha marta aytdik. Bular tirik. Har ismi aytilganda tirikligini belgisi bu. Ha biz o'tib ketgandan keyin nimani eslashar ekan odamlar? Demak, bandani qilgan yaxshiligi bekorga ketishligi mumkin emas. Albatta banda mukofotini oladi, yo shu dunyoda, yo oxiratda, yo ikkalasida ham. Alloh taoloning yo'lida qilingan infoq. Alloh shokir zot. Bandalarni qilgan ishlarini taqdirlovchi shokir zot. Astagfirullah billah. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin 100 habba. Vallohu yudhaifu liman yasha vallohu vasi'un alim. Alloh shokir. Bandalarini qilgan ishlarini taqdirlaydi, shukr keltiradi. Shukr keltirish degani rahmat deyish deb tushuninglar. Ya'ni Alloh rozi bo'ladi degani. Alloh yo'lida mollarini infoq qiladigan kishilarning misoli xuddi har bir boshog'ida 100 tadan doni bo'lgan 7 ta boshoqni undirib chiqargan bir donga o'xshaydi. Bir dona don yerga tushdi, undan 7 ta boshoq chiqdi, har bitta boshoqda 100 tadan don bor. Bitta bug'doy 700 ta ko'paydi. Allohning yo'lida pul sarflaganlarning ishi mana shunga o'xshaydi deyapti Alloh taolo. Nechi prosentli ish? Teppa-tem bo'lsa 100% bo'lsa o'zi. 10 barobar bo'lsa 1000% bo'lsa. Nechi prosent bo'ladi? 70000% bo'ladi deyapti. Yer yuzida shunaqa tijorat bormi? Faqat bu tijorat Alloh bilan bo'ladi. Nima uchun? Chunki Alloh ash-shakir, shukr keltiruvchi bo'lgan zot. Alloh istagan kishilarga bir necha barobar qilib beradi. Alloh fazli karami keng bilguchidir. Alloh xolasa undan ham ko'paytirib beradi birodarlar. Mana kim bilan tijorat qilishlik kerak? 3%, 7%, 16% ishlab yuribsiz, to'g'rimi? U ham bo'lganda. Bo'lmasa u ham Hadis Qudusida Alloh taolay aytadi: "Ya ibn Adam, anfiq unfiq alayk." Ey odam bolasi, infoq qil. Infoq qil, men ham senga infoq qilaman. Bizda teskarisi, biz aytamiz u gapni. Ey Alloh, menga ber, keyin beraman deysiz. Agar bunaqa formulada ishlasa, hamma beradi akalar. Alloh taolo bermay turib, siz bering. Namoz o'qi, infoq qil, shariatda yur, Alloh taolo qo'lingga barakot beradi. Bir qarzlaringdan bir qutulasan desa, avval qarzlarimdan qutulay deydi. Avval Alloh bersin, keyin nima qilaman? Ey Bilal deydilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, anfiq Bilal va la taxsha min zil arshi qilalan. Arshning egasi tomonidan ozaytirib qo'yishidan qo'rqmang, infoq qiling ey Bilal. Bilal roziyallohu anhu kambag'al bo'lgan birodarlar. Rasululloh tirik davrida kambag'al bo'lib, keyin boyib ketgan ular. Mana shu kishiga ham nima deyaptilar Rasululloh? Infoq qil deb aytibdi. Alloh azza va jalla o'zining muhsin bandasini molini albatta o'rnini to'ldirib qo'yadi. Siz bir kishiga hadiya yubordingiz. Biroq orqali. Shunda bu hadiya kimdan ekanligini o'ylanib yurmasin. Bilsin uchun qog'oz yozasizda uni shu hadiyani ichiga solib qo'yasiz. Nimaga ustiga qo'yib jo'natmaysiz? Tushib qolishi mumkin. Endi ichiga solib qo'yasiz, aniq qo'liga tushishligi uchun. Endi Alloh azza va jallachi. Nima ichiga yozib jo'natishimiz kerakmi? Wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nazrin fa inna Alloha ya'lam. Nima infoq qilmanglar? Nimani nazr qilmanglar? Alloh uni bilib turadi. Demak, mana shu oyati bilan Alloh taolo qalbimizga xotirjamlik kirgizadi.
Men bilaman deyapti Alloh taolo. Hech kimga ko'rsatmasan bersang ham, e'lon qilib bersang ham, yashirib bersang ham, men hammasini bilaman deyapti. Nimaga infoqni gapiryapsiz? Allohning Shokir ismi haqida dars o'tyapti-ku. Birodarlar, infoq qilsanglar, Shokir, Ash-Shokir bo'lgan Robbimiz uni ko'paytirib beraman deyapti. Robbimiz bandadan sodir bo'lgan amalni ziyodasi bilan taqdirlaydi, chunki uzot Ash-Shokir bo'lgan zot. Astagfirullah. Zuyyina lin-nasi hubbush shahawati minan nisa wal banin wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fiddati. Odam bolasi boylikni, mol, davlatni yaxshi ko'radi. Bu insonni tabiatiga joylangan narsa. Kimdir bildirib qo'yadi boylikni yaxshi ko'rishini, kimdir nima qiladi? Yashirib turadi, lekin hamma yaxshi ko'radi. Chunki zuyyina deyapti Alloh taolo. Chiroyli qilindi. Chunki uni yaratgan Robbisi, shu gapni gapirayotgan Robbisi chiroyli qilingan senga deydi, hammaga yoqadi ekanlar. Odamlarga ayollar, bolalar, tuganmas oltin kumush boyliklar, qimmatbaholi otlar, chorava va ekin tikinlar kabi istak xohishlarga ko'ngil qo'yish chiroyli qilindi. Insonning tabiati demak, bu narsalarni yaxshi ko'rishligi bor ekan, molni yaxshi ko'radi hamma. Insonda xohishlari bor. Tabiati insonga yuklatilgan taklifotlar bor. U qilish kerak bo'lgan ishlar, zimmasiga yuklatilgan ishlar taklifotlar deyiladi. Demak, insonning tabiati bor, xohish istaklari, insonning taklifoti bor zimmasida. Ko'ring. Insonning tabiati uxlashni yaxshi ko'radi. Lekin taklifot namozga tur deydi. Insonning tabiati moli dunyoni yaxshi ko'radi. Ammo taklifoti nima deydi? Infoq qil deydi. Insonda nafsi tabiati nomahramlarga qarashni yaxshi ko'radi. Lekin taklifoti nima qiladi? Buni bu narsadan man qiladi. Tabiati g'ibat qilishni talab qiladi. Lekin taklifot nima deydi? Buni qilma deb aytadi. Alloh taolo aytayapti: "Va ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu." Ne bir narsani infoq ihson qilsangizlar, bas Alloh uni to'ldirur. Shuning uchun topgan moli dunyosini Allohning roziligi yo'lida sarflayotganlar uchun shu oyat kifoya qilmaydimi? Alloh yo'lida infoq ihson qilishlikka, musulmonlarni undashlik uchun shu oyat kifoya qilmaydimi? Ber, to'ldirib qo'yaman deyapti. Ber, ziyoda qilib beraman deyapti. Inechi, Allohga kerakmi biz berishimiz bu narsalarni? Alloh bir narsaga muhtojmi? G'aniyun anil alamin. Butun olamlardan behojat bo'lgan zot. Ya abdi, anfiq unfiq alayk. Ey odam bolasi, infoq qil, men ham senga infoq qilaman. Ey Bilol, infoq qiling. Arshning egasi tarafidan kamaytirilib qo'yilishidan qo'rqmang. Ibn Abbosdan Asokir keltiradi. Sadaqatus sirri tutfi g'azabar rob. Maxfiy suratda berkitib qilingan sadaqa Robbning g'azabini so'ndiradi. Qilgan xato kamchiligingiz Robbingizning g'azabiga sabab bo'lib turgan bo'lsa, infoq ihson qilsangiz Robbning g'azabini so'ndiradi. As-sadaqatu taqau fi yadillahi qabla an taqau fi yadil faqir. Sadaqa faqirning qo'liga tushishlikdan avval Allohning qo'liga tushadi. Bakiru bis sadaqa fa innal balaa la yatahattaha. Qarang. Jami Sag'irdan sadaqani berishga shoshilinglar. Zero balo undan o'zib o'tib ketmaydi. Agar sadaqa qilsangiz balo to'xtaydi degani. Sadaqa bergani shoshilinglar, zero balo undan oxlab o'tib ketmaydi, o'zib o'tib ketmaydi degani. 10 so'm kuniga sadaqa. Iloji bor. 20 so'm. Endi bu yoqqa endi nimaga qarab, kirishga qarab, topishga qarab. 2 kunda bir 50 so'mdan sadaqa. Iloji bormi? Iloji bor. Ya'ni bersiz yana nima bo'lyapti yana? Qani balodan daf, Alloh taolo baloda daf qilar ekan, rozi bo'lar ekan, ko'paytirib berar ekan, g'azabini so'ndirar ekan. Nima uchun? Bandani qilgan infoqi uchun. Chunki Robbimiz Ash-Shokir bo'lgan zot. Shukr keltiruvchi, bandalarining amallarini munosib taqdirlovchi bo'lgan zot. Endi bu mavzuni haqiqatini siz bilan bizga ko'rsatadigan qissalar, misollar to'lib yotibdi. So'raylar, yoshlar kattalardan. O'sha paloncha xayr-ihsonli inson, o'sha uchun qarasang ham yo'g'i tekkiz.
Sahabalardan Abdurrahman ibn Avf raziyallahu anhu. Bu kişini judayam boy, badavlat inson bo'lganligini hammalar bilasizlar. Shu odam aytar ekan, nima qilay? Nima qilay? Ertalab 100 dirhamni infoq qilsam, kechga borib Alloh menga 1000 dirhamni berayotgan bo'lsa, infoqni men nima qilay der ekan. Hali aytganmiz 700 tetyasini shunday berib yuborganligini. Qarang, shu odam zakot bermagan deyiladi. Shu inson, shu ulug' sahoba zakot bermagan degan rivoyatlar bor. 700 ta tuyadan iborat karvon Abdurrahmon ibn Avfniki, ustidagi mollari bilan, tuyalari bilan nimaga zakot bermagan desa, zakot beradigan vaqt kelganda qo'lida zakotga loyiq pul qolmas ekan, qarang. Lekin keyin orqasidan yana to'lib toshib kelaverar ekan. Nima qilay? Ettaman 100 ni bersam, Alloh kechki payt menga 1000 ni berar ekan bo'lsa, infoqni men nima qilay deyapti. Kim? Bizga avval bersin Alloh. Shuning uchun xayr ihsonni ko'p qiladigan, qo'li sahovatli bo'lgan musulmon birodarlarimizdan borib so'ranglarda. Juda ham chiroyli bir qissalarni aytib beradi. O'zlarining hayotini o'tkazgan. Biz pulni sanashda qanchalik e'tibor beramiz-u, ammo barakani hisobga olmaymiz. Agar musulmon banda pulini Alloh yo'lida sarflar ekan, Alloh puliga baraka beradi. Eng kamida uni salbiy rizq bilan rizqlantiradi. Salbiy rizq nima? Kasallar, balolar, tuhmatlar, bo'xtonlar. Shu narsa sizning ustingizga kelmayaptimi? Shu salbiy rizq. Eng kamida shu narsalardan saqlayaptimi? Shu ham rizq ekan birodarlar. Sizning ustingizga bir odamni zolim qilib qo'ymadi. Tuhmatga qolmadingiz, bo'xtonga qolmadingiz, tinch yuribsizmi? Mana shu salbiy rizq deyiladi birodarlar. Demak, qilgan ihsonimizni Alloh biladi. İkincisi, Allah-u Teala onlarına tutturup koyadı. Çünkü Allah-u Teala aşşakir, şükür keltiruvchi bo'lgan zot. Mana şu ikkita sabab, Müslüman kişinin infoq ihson qilishlikka undaydi. Ne bir narsani infoq ihson qilsangiz, Allah onu albatta o'rnini to'ldirib qo'yadi. İkinci ma'nosi. Banda, u kim bo'lishidan qat'iy nazar. Müslümanmi, kofirmi? Farqi yo'q. Banda mahluqotlarga yaxshilik qilar ekan, bu yaxshilik Allohning zimmasiga qarzi hasana bo'lib yoziladi. Qarzi hasana deganda biz odamlar o'rtasidagi muomalada siz qarz berasiz, so'ramaysiz undan. Qodir bo'lganda beradi, 10 yilmi, 100 yilmi. U zakot emas, u sadaqa emas, qarzi hasana. Berasiz, qodir bo'lsang berasan, bo'lmasam Allohning yo'li o'tib ketdi. Endi bandalarga qilingan yaxshilik, bu yaxshilikni qilayotgan odam musulmonmi kofirmi farqi yo'q. Bu yaxshilikni olayotgan odam musulmonmi kofirmi farqi yo'q. Hatto odammi hayvonmi o'simlikmi farqi yo'q. Yaxshilik qildingizmi? Allohning zimmasida bu qarzi hasana bo'ladi. Qarzi hasanani birodarlar turi juda ham ko'p. Bir qushlarga yuzdagi nonni tuyib tashlab berdingiz, qarzi hasana. Bir ko'kat qurib yotibdi. Borib turib hovuchiga suv quyib qo'ydingiz, qarzi hasana. Yoshlar eshitib qo'yinglar shuni. Berahim, beshafqat, shu bir qatib ketdi mallarimiz. Qo'lingizdan nima yaxshilik keladi haloyiqqa? Shu qarzi hasana. Mashinasida chiqa olmay turibdi, katta ko'ka yo'lga qo'shila olmay. Yo'l berib qo'yinglar, qarzi hasana bo'ladi bu. Sizning haqqingiz, modomiki shu to'xtab turishingiz, qoidani buzish bo'lmasa, boshqalardan haqqini yeyish bo'lmasa, yo'l berib qo'yiladi, kirib olsin shu yo'lga. Ne avarikani yaqib qo'yadi bilasizmi? Inechi, o'sha qarzi hasanani Alloh uchun qilsangiz, Alloh qalbingizga shunaqa bir xursandchilik, xotirjamlik kirgizadi, mazaq qilasiz. Ha? Katta mashinada keldingiz, qimmat mashinada, bitta kichkinaroq mashina chiqolmay turibdi. Sekin to'xtasiz, qo'qadi haliga yulgani. Chunki ishonmaydi-da unaqa mashina yo'l berishiga. Endi bunday qildingiz. Ammo bunday qilasiz. Aytdingiz. Deganingizda haliga chiqib turib, mana qisqib ko'rgansizlar shuni. Avval ekan yaqib qo'yadi. Bilasizmi qanaqa bir huzur bo'ladi? Mana shu Alloh taoloni qarzi hasanangiz uchun bergan birinchi mukofoti bo'ladi. Davomini ham kuting endi. Davomini ham kuting. Man yuqridullohu qardon hasana fayudoifahu lahu adoafan kaseera. Kim Allohga qarzi hasana beradigan bo'lsa, ixtiyoriy qarz, Alloh unga bir necha barobar qilib qaytarib beradi. Sizga ham kimdir yo'l beradi. Sizni qandaydir balodan saqlaydi. Baloningiz otilib ketgandan yo'ldan tushib ketmaysiz.
benziniz kızıl yorganda hem o yetib orası manzilingiz geçe. Çünkü nima bergandingiz Allohga siz? Qarzi hasana bergandingiz. İnşallah bugün yol bera yuramiz. Asr geçe, şom geçe. Ette yine bob. Allah azze ve celle aşşakir bo'lgan zot. Yani şükür kıladı. Şükür kılışı bu adamlarda Allohga şükür kılışı rakamaz. Bu yerdeki şükür kılışlık, şakir manası Allah takdirliydi, mükafatlıydı. Bandadan sadık bugün amanlı, münasip surette takdirliydi degen manada. Allah Azze ve Celle Kur'an'da merhamet kıladı. Estağfirullah. Men zellezi yukridullaha kardan hasene fe yudaifahu lehu adaafen kethira. Allah'a karzı hasene beredigen kim var ki Allah unga bir neçe barabat kılıp kaytarsa. Yani ihtiyari karz. Allah üçün bir savablı iş kılınadı. Allah üçün bandalarda mükafat soralmıydı. Bana şuna ise karzı hasene değiladı. Bunu Allah da Allah bir neçe barabat köpeytirip kaytarıp verişin yine vadasını veriyordu. Bu sözümüzü tekrar ayetemiz Allah şakir bulgen zor. Takdirlavcı, mükafatlavcı bulgen zor. Bandasından savaplı amel sadır olsa elbette onu takdirliydi, mükafatlıydı. Çünkü Allah aşşakir. Bu orunda kılınadigan karz-ı hasana, yaxşı amelini buradalar, körünüşü türlü buluşu mümkün. Bu yaxşilik adam yakılındı mı, hayvan yakılındı mı, parranda yakılındı mı, daranda yakılındı mı farkı yok. Bandadan Allah razı buladigan savaplı sadır buldu mu, elbette mükafatı keledi. Biz her günü Allah da Allah'a karz-ı hasana verişimiz mümkün buradalar. Yolun yok atıp koyunca yolda kürs atıp koyuş, çanka genge su veriş, yardımge muhtaç boyu adamge ışı kömeydi verip koyuşlik. Ve bu narsa bizge elbette Allah da ondan mükafat bulup kaytip geledi. Çünkü hünar egeleri, ustalar, kanaka usta boyun, kanaka hünar kimin, ışı sızı kıyken hizmetinizi tolara geçe, tölaşlikke, kuvvet yetmeyken fakir adam olsa, koyanımızdan sizge hediye de koyuyoruz. Yani olayım. O sizi kıyan hizmetiz gereği vergen pulu şu dünyada buladı yanlış. Eğer şu bir kısmını ülgümeyken bulsa, yaramayken bulsa, kadir bulmayken bulsa Allah için sizi hediye de koyayım da. Bunu mükafatı kanaka bulup gelişi yine hayatınızda görürsünüz. Karz-ı hasananı Allah'a, Allah da Allah'a ihtiyari karz verişliği de türleri kör. Mesela bir tabibini aldı ki bir oktu uçağı al geldi deylik. Çişini davalatta bir gün iki gün geldi, uyağıya pul yetmeye kaldı. Yani ne oldu şu yere tohtatamız bir ağa yekel almayman da gende şu tabip ayet koysa. Kel olayım da oğlan olayım koyanı menden sizge hediye. Allah da zimmesi de buradalar kaz kapamayı da tölenmezden. Allah elbette ziyada kılıp verirdi. Fakat vakti ölçü gerek. Bana şu cüdyem nazik muhta. Eğer siz bugün Allah da olayı karzı hasanı bir çizge ertesi günü darra mükafat kese onda hemen körüp durdu da bugün verse yetteki ola olsa. Onda buradalar bu ticaret yoşak kaladı da bu. Bugün verdiği yetteki ola sen dese hemen verdi de. Şunun için ortada vakt elbette ötüştüğü kere. Bir yıl öter, beş yıl öter, on yıl öter. Lekin Allah göt gözü koyan yaşlıyız sizge kayıtmazdan komiydi. Eğer bu dünyada, bu dünyada kayıtmazsa elbette ahirette kayıtadı. Allah da Allah sizi mükafatlıydı. Mesela salbi rızkı bile rızklandırıp koyardı. Salbi rızkı ne miydi? Üst düzge dert vermiydi. Karz yetirgizip koymuydu. Burası zalimli üst düzge bir hakim kılıp koymuydu. Bana şunlar da bari buradalar salbi rızkı buladı. Haram iş kılıçlıkça hiç kan diye bir mecburiyetiz bu muydu? Allah uzak koyardı. Demek Allah da Allah'a karz-ı hasana ihtiyari karz. Beredigen kim var ki Allah onge bir neçe barabar kılıp kaytarsın. Çünkü buradalar kolumuzdan kegeneçe yakşılık kılıyorduk. İnsan gemi, hayvan gemi, paranda gemi, yosunluk gemi, öşü kuru yokken çan kaptırken darakya, çan kaptırken yosunlukya su kuyup oyun karz-ı hasana. O siz geç kaçan kaytaran mıydı onu? Ama onu Rabbi sizge elbette kaytaradı. Çan kaptırdı bir hayvan. Ha, üyde koyu varlar var mı? Koyu su verdi mi deyseler. Ha dara verdi. Borses mutturken buladı. Öy ülkeler közüyle de açıyla. Rahim şafkatliği bu şey. Biz ayet etken de ki şu bir canı var ki bir yakşilik kılıyelik de.
Bir küçük yolga çıkıp geti yaptı diyerek. Boşuna boşuna ötüp geti adı haline. Bunu miydi geti yaptı kişkine küçükçe? Belki müşüydü bolasın. Ötüp geti asız. Lijme men geti yemezse bu oldu. Katta yolladı köy kalamız. Katta yükü maşinanı mingen haydalçılar. Maşinası buzulup kalsa tohtaydı. Remontunu tüket küçükçe makarabı arkası gel. Kıldırırken katta taşlı koyardı. Kendisiyle oturadı keti oraya. Katta harsen taş durup da ortaya oldu. İhtimal şu taş kaysıdırın maşinanı avari gekin şurası gibi. Bana şu kişilerini, maşinada oturgen kişilerini halakatı gel sebep olur. Allah'dan korkuyorduk. Allah'dan korkuyorduk. İhtimal sizi töküp koyan şakalıyız, yolu tosun. Şundan kısılıp ötemen de bura doğru vardı bura maşinası da. Cevap veriyorsun bu nasıl ya. Kolumuzdan kegeni şey yakışıklı kılaylı buradalar. Çünkü Allah aşağı kir. Mükafatlı uçu, takdirli uçu boyan son. Savapta arkası ne demek yani bu? Fazlığı zamanda adamlar yaşlı kıvam mıydı? Adamlar yakınma burada. Allah yakın. Kıl esten çıkarıp kör. Hiç kimden kütmüysen, hiç kimden tanımakmıysan, kalbin hatırcan, Rabbin bildi. Elbette mükafatlı bir adam. Bizim muammayımız ne olsa işememiz. Nasiye olsa işememiz. Buradalar, bandanın ne bilgenden göre Allah'ın nasiye vadası milyon madde yaşamaz mı? Emenge karsa kasana ötüzüp koy. Ne köpeği türüp katar veremem dese, işememe yaptı da adamlar. Allah'ın özü bulan muamalakı gen, bende, mumun bende, kalbi de tamamen hatırcanlığını topadı. Kalbi hatırcan. Eğer şu bende muhsin buladığım olsa, halayıkka, mahlukatlarına yakışılı kılışı olsa, bu adamın kalbi de tamamen hatırcanlığı buladı. Değil mi buradalar? Kimge yakışılı kıyken bu meylik? Nemege yakışılı kıyken bu meylik? Müslüman mı, kafir mi, hayvan mı, haşarat mı? Kimge yakışılı kıyken bu meylik buradalar? Bunu bizge elbette mükafat kaytardı. Eğer bir devlette paşası özümün fukaralardan bittesini çakırıp bir fakir kişinin menge 500 son karz verip dur dese bunu ne demek düşünemez. Bu padişah şu adamın bir katta bir hayriyetini vermek şeydi. Bir üyüne hediye kılmak şeydi. Şimdi şu paşayı bugün şu fakirini muhabbetini, ihlasını sınamak için durdu 500 son verip dur de geldi. Özü 500 son kere miydi bu paşaya? Şu kembekaldan. Yok. Onun muhabbetini sınamak için. Allah Ta'ala menge karzak sana verip duruyorlar diye yaptı. Köpeğidir veremez. Dese bendeler veremez yaptı. Çünkü buradalar, yani kaytar öğretemiz. Kim Allah Ta'ala'ya ihtiyari karz, karzak sana verirse Allah makaladı onu ziyadası bulan kaytarıp veredi. Bu buradalar kılıngan karz-ı hasana salih amel bir de tabassum buluşu mümkün. Tabassumu kefi vajhi ahike sadaka. Resulullah ettiler, buralarını yüzüge karar bir de tabassum kuşu sadaka. Kolizde işleyken işçiye iki alışkanın sözüyüz, sadaka. Üçleri bulan taşınsan, bir kemçide iyi yok mu? Bana iş başlatsan, bu kadınlar yordam gereyemez mi? O sizden sonra mıydı iffetli oğlu, hayası var. Lekin şu gapirgen gapiz, ne mi oladı? Karz-ı hasana buladı. Elbette karz-ı hasana da kendi pulu düşünmeyeli burada. Çünkü kıyamet günü de فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى. Zerre vaznıca yakşılık kısayan insan kıyamet günü de körerdi. Zerre vaznıca yamalı kısayan kıyamet günü de elbette bu nasanı körerdi. Allah Azze ve Celle'nin Aşşakir ismiga alakadar bugün ayet ve hadislerden alınadigan nazik manalar. Yani Allah Ta'ala aşşakir bo'lgan zot ekan. Mükafatlovchi, taqdirlovchi bo'lgan zot ekan. Birinchidan, banda Allohni zikr qilsa, Alloh shu bandani mukofotlaydi, o'zi zikr qiladi shu bandasini. Alloh Ta'ala aytadi, astagfirullah, fazkuruni azkurukum. Meni eslanglar, men sizlarni eslayman. Qarang, meni eslang, men shukr keltiraman senga. İsteyenin için. Yani takdirleyemem seni. Seninle razı olamam, seni isteyemem. Çünkü Allah da Allah şakir zor. Şimdi biz ne? Allah'ın zikir kılışımız buradalar yelkemizdeki vacip iş. Eğer biz Allah'ın zikir kılsak, yelkemizde kılışımız kere bu genç tıkıldı, zimmemizde geçti. Şimdi bizi Allah'ın zikir kılışımız bilen,
Alloh bizni zikr qilishini albatta farqi bor. Nima demadingiz? Sizga o'xshagan bandadan Alloh taolada son sanoqsiz. Hammasi zikr qiladi. Ammo Alloh hamma bandasini zikr qiladimi? Ikkinchidan. Banda Allohni zikr qilsa, Alloh unga mukofot qilib beradi. Nimani? Xotirjamlikni. Xotirjamlikni va omonlikni. Esladingiz, mukofotlaydi. Fa ayyul fariqayn ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun. Mana shu ikki jamoadan qaysinisi xotirjamlikka haqliroq? Ya'ni mu'min kishimi yoki kofirmi? Qaysinisi hayotda xotirjam yashashlikka haqqi bor? Allazina amanu va lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amn va hum muhtadun. Endi kim Alloh tomonidan xotirjamlik degan mukofotni oladi? Iymon keltirgan, o'z iymonlarini zulm bilan aralashtirmagan zotlar, ana o'shalar xotirjam bo'lguchidirlar. Mu'min Allohni zikr qilar ekan, Allohni qulchiligida turar ekan, Alloh uni albatta mukofotlaydi, chunki Alloh ash-shakir bo'lgan zot. Endi o'sha mu'min bo'lmaganlarchi? Sanuqi fi qulubil ladina kafaru rub bima ashraku. Endi shirik, Allohga shirik qilganlari sababli kofirlarning dillariga qo'rquv solajakmiz. Birodarlar, haqiqiy xotirjamlik, haqiqiy omonlik mu'minga beriladi. O'ylamanglar, dunyo va hayotini zo'rligini ko'rib, mashinalarning yangiligini ko'rib, ko'chalarning asfaltining tekisligini ko'rib, ularda hayotini xotirjam demanglar birodarlar. Chunki Rabbimiz aytayapti, Allohga shirik qilganlari sababli kofirlarning qalblariga qo'rquv solajakmiz. Endi mo'minni qarang. Mo'min dunyoviy tomoni zo'r bo'lmasa ham qalbi xotirjam. Nima uchun? Nima uchun? Chunki Alloh taoloning taqsimiga rozida u. Alloh azizlarning taqsimiga rozi. Qarang. Masalan, mo'minda xotirjamlik bor. Nahnav oshib ketar ekan, benzin 85 so'm bo'lar ekan desa, eshityapsizlar shu gaplarni? Haqiqiy mo'min nima deydi? Nahnav oshib ketyapti desa, rizqimiz Allohning qo'lida deydi. Xotirjam. Zora. Biroq qo'rqsa, hasbunallohu va ni'mal vakil deydi. Xotirjam. To'g'rimi? Kimda bor bu narsa? Biroq bir musibat kelsa mo'minga nima deydi? Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Alloh shuni xohlagan ekan, shu narsa bo'ldi. Kimda bor bu xotirjamlik? Mo'minda. Nima uchun bor mo'minda bu xotirjamlik? Chunki uning Robbisi shokir. Allohni zikr qilganligi uchun, Allohning qulchiligida turgani uchun uni qalbiga shu xotirjamlikni beradi. Ishi yurishsa ham alhamdulillah, ishi yurishmasa ham alhamdulillah. Ishlaringiz qalay desa, bandaning Allohni zikr qilishi uni qalbiga roziligini olib keladi, birodarlar. Millionlagan puli bor, milliardlagan puli bor odam. Agar Robbisini tanimasa, albatta o'zini kunidan norozi bo'lib yashaydi. Mu'min esa doim rozi bo'ladi. Alloh qalbiga roziligini sotib qo'yadi. U o'zidan holi xarobroq bo'lgan pastdagi odamlarga qaraydi. Agar mashinasi yo'q bo'lsa, piyoda yurgan bo'lsa, bundan shikoyat qilmaydi. Yurolmasdan arabada o'tirganga qaraydi. Arabada o'tirgan bo'lsa, gapirolmasdan, harakatlanolmasdan insult bo'lib olayotganga qaraydi. Birodarlar, mu'minni qalbiga Alloh xotirjamlik beradi. Qanchalar Allohga yaqin bo'lsak, qanchalar Allohning ibodatida sobit bo'ladigan bo'lsak, birodarlar, xotirjamlik shuncha ko'p bo'ladi, ziyoda bo'ladi. 4-chidan. Allohni zikr qilgan bandaga Alloh taolo shukr keltiradi. Ya'ni taqdirlaydi, mukofotlaydi, unga hikmatni ato qiladi. Hozirgi holi xarob bo'lgan odam o'zidan pastga qarayotganligi hikmat emasmi? Hikmatni ayni o'zi. Ha, ishim yurishmayotgan bo'lsa, qo'l putim sog'u deydi. Ha, tishim og'riyotgan bo'lsa, yuragim sog'u deydi. Hikmat emasmi shu? 5-chidan. Muhammad sallallohu alayhi vasallam u zotni zikrini Alloh taolo oliy qildi. Va rafa'na laka zikrak. Va biz sizning zikringizni, martabangizni baland qilib qo'ydik. Ulamolar aytadi, mana shu oyatdan har bitta mu'minga ulush bor. Allohni qancha eslasa, Allohga qancha taqvo qilsa,
Alloh uchun qancha amalni ko'p qilsa, qanchalar Allohga yaqin bo'lsa, Alloh shu bandasini ham zikrini ko'taradi, martabasini ko'taradi. Ixlosimizga, taqvoimizga yarasha martabamizni Alloh ko'taradi. Agar Alloh sizni martabangizni ko'targan bo'lsa, chunki shokirda Robbingiz sizni qilgan amalingizni taqdirlab, sizga shukr keltirib, sizni mukofotlasa, odamlarning qalblariga sizga bo'lgan muhabbatni joylab qo'yadi. Eslaylik, Alloh azza va jalla hadis qudusida Jabroil alayhisalomga aytdi: "Ey Jabroil, men falon bandani yaxshi ko'rdim, sen ham yaxshi ko'r." Jabroil alayhisalom yaxshi ko'radi. Jabroil alayhisalom samo ahli malaikalarga aytadi: "Ey samo ahli malaikalar, Alloh falon bandani yaxshi ko'rdi, sizlar ham yaxshi ko'ringlar." Ular ham yaxshi ko'radi. Samo ahli yer ahliga nido qiladi. Biz buni eshitmaymiz. "Ey yer ahli, Alloh, Jibril va biz falon bandani yaxshi ko'rdik, sizlar ham yaxshi ko'ringlar" deydi. Tanimaysiz, gaplashmagansiz, sizga bir foydasi tegmagan, lekin haligi odamni ko'rganingizda qalbingizda unga nisbatan iliqlik paydo bo'ladi. Nima uchun? Chunki Robbingiz shokir bo'lgan zot. Sizni qilgan yaxshi ishingizni albatta mukofotlaydi. Odamlarning xaloyiqni qalbiga muhabbatni joylab qo'yadi. Banda Allohni zikr qilib, Allohga yaqin bo'lmoqchi bo'ladi. Mana shu ishini Alloh taqdirlaydi, mukofotlaydi, Alloh o'zi yaqin bo'ladi bu bandasiga. Alloh taolo hadis qudusida aytgan: "Banda menga yaqin bo'lish uchun bir qadam bossa, men unga yaqin bo'lish uchun ikki qadam bosaman." Ana mukofot. Ana Alloh ash-shakir ekanligini dalili. Agar banda men tomonga qarab yursa, men u taraf unga qarab yuguraman dedi Alloh subhanahu. 7-chida. Allohni zikr qildik. Robbimiz shokir ekan, bu ishimiz uchun albatta mukofot beradi. Siz bilan biz Alloh tomoniga qarab yurishligimiz nima bilan bo'ladi? Tavba bilan bo'ladi. Inobat bilan bo'ladi. Tilovat bilan, zikr bilan, mahluqotlarga biron yaxshilik qilishlik bilan. Qur'on o'qiyapmiz, alhamdulillah. Alloh azza va jalla siz bilan bizni iqbolimizni, harakatimizni, amalimizni kutib turadi. Bizdan bir qadam bo'lsa, Alloh mukofotlab ikki qadam bosadi. Biz Alloh tomonga qarab yursak, Alloh mukofotlaydi, Alloh shokir bo'lgan zot. Alloh azza va jalla biz tomonga qarab yuguradi. Agar Robbing seni taqdirlasa, ash-shakir bo'lgan Robbing senga shukr keltirsa, farzandlaringa seni hurmat qilishlik ilhomini berib qo'yadi. Siz o'zingizdan katta bo'lgan, yoshi ulug' bo'lgan insonni Alloh uchun hurmat qilib qo'ydingiz. Alloh shu ish uchun mukofotlaydi. Nima qiladi? Siz qarigan paytingizda sizni oldingizga sizni xizmat qiladigan, sizni izzat ikrom qiladigan yosh yigitni olib kelib qo'yadi. Yoshlar, tushunarlimi? Kattalar aytib beradi. Masalan, men o'zim ham o'sha 70-yil yillar oxirlarida, 80-yil yillar boshlarida yosh bola bo'lgan bo'lsam, mahalladan oqsoqollar o'tib kelsa, erkakmi, ayolmi chekiga o'tibmi deb turar edi. Ey, namoz o'qimasdi shu paytda odamlarning ko'pchiligi. Va xolos xavet davri edi. Ammo shunaqa bo'lsa ham nima bor edi? Kattalarga hurmat bor edi. Endi hozir biz ukalar kattalarga qanaqa muomala qilsak, xotirjam bo'linglar. Alloh odil zot. Bizga xuddi o'shunaqa muomala qiladigan yoshlarni peshonamizga yotib kelib qo'yadi. Kattalarga hurmat qilinglar. Kattalarga hurmat qilinglar. Shokir zot Alloh azza va jalla. Agar ota-onangizni izzat ikrom qilsangiz, o'zi asli bu zimmangizdagi farz ishidir. Va qodo robbuka alla ta'budu illa iyyahu va bivolidayni ihsana. Robbing faqat o'ziga ibodat qilishingni amr qildi va ota-onaga yaxshilik qilishingni amr qildi. Yaxshilik qilsang, bolang senga yaxshilik qiladi deyapti. Alloh mukofotlaydi shu ishimizni. O'sha ota-onasini izzat ikrom qilganlarni daftar ochib turib, spisk qilib yozib qo'yingda mahallangizda bir 30 yilda. Va bolalari qanaqa muomala qildi ularga? Va ota-onasini xor qilganlarni yozib qo'yinglar familiyasini o'zingiz uchun. Va qarang, 30 yildan keyin bola chaqasidan qanaqa muomala qaytdi. Hayot o'zi dars, birodarlar. Ukalar, internetdan, televizordan olayotgan bu musullarda sizlar fikr o'lchov tushuncha demanglar. Mayi predki deb qo'yadi. Hech aqrabolari, otasi bilan onasi u. Mo'min odam bo'lsa jannatining ikkita eshigi.
meni dedi pretkalarimda qo'yadi. Masxara qilib, uf deydi, otasi telefon qilsa. Onasi telefon qilsa, uf deydi. Shuni yutib olmanglar. Chunki ertaga sizlar ham qaraysizlar. Agar umringlar bo'lsa qaraysizlar, ertaga to'g'ri tusha olmay qolasizlar, ovqat hazm qila olmaysizlar, qo'lingizda pelalar qaltirab tushib ketadigan bo'lib qoladi. Shu paytda shu qari ota-onalarimizga qilgan muomala aniq bizga qaytadi. Ma'qulmi? Demak, Alloh odil zot, agar ota-onasiga zulm qilsa, xuddi shunaqa zolim farzand chiqaradi. Agar ota-onasini izzat ikrom qilib boshiga qo'ysa farzand, Alloh shokir zot. Mana shunday bir muruvvatni qiladigan farzandlarni oldingizga muhayyo qilib qo'yadi. Qara, bitta ismning orqasida qancha bir hikmat, qancha bir xayriyat turibdi, birodarlar. 8-inchisi. Erning iffati xotinning iffatiga sabab bo'ladi. Agar erkak kishi er sifatida iffatli, pokiza, taqvoli bo'lsa, Alloh mukofotlaydi. Chunki Alloh ash-shakir bo'lgan zot ayolni iffatli qiladi. Shuning uchun birodarlar, xotinini bosgan qadamini poylab yurgan, nima qilib yuribdi kimda bir ishda bir josuslik qilib surishtirib yurgan erkaklarga aytiladigan gap, sen o'zing toza bo'l, o'g'il bola. O'zing iffatli bo'l, o'zing halol, taqvoli bo'l. Alloh senga shukr keltiradi. Alloh seni taqdirlaydi. Ayolingni ham o'zingga yarasha qilib qo'yadi. Ma'qulmi? 9-inchisi. Siylay rahim qilsa banda, Alloh shu bandasini taqdirlaydi, mukofotlaydi. Chunki Alloh ash-shakir bo'lgan zot. Siylay rahim qilgan bandani Alloh taqdirlab, rizqini barakotli umrini davomli qiladi. Umrni barakotli bo'lishi degani nima degani birodarlar? Imom Buxoriy 63 yil umr ko'rgan. Lekin qancha ishga ulgurgan? Imom Shofiy 60 ga yetmasdan vafot etgan. Qancha narsa yulgan? Imom Navoiy 45 ga kirib o'tgan. Qancha narsa yulgan? Mana shu narsa umrning barakotli ekanligini dalili bo'ladi. Yana shu odamlar bor. 80 yil, 90 yil ehtimol 100 yil umr ko'radi, o'zidan keyin hech narsa qoldirmaydi. Jamiyatga hech qanday foydasi ketgan emas. Hech qanday bir asar qolmaydi. O'lganda zikri ham o'chadi. Shuning uchun ayrim ulamolar aytishadi, umrning qiymati, qadri unda qilingan solih amallar bilan o'lchanadi. Agar siz 80 yil umr ko'rib, ummatga, xalqingizga, vataningizga hech qanday foyda tegmagan bo'lsa, demak siz yashamaysiz. Bu ma'nolar ukalar. Vatanimizga, xalqimizga xizmat qilishimiz kerakligini bizga o'qitadi. Qo'lingizdan kelsa eshigingizda turgan yamaga 2 lopatga shag'al solib to'ldirib qo'ying. Mana shu ham qarzi hasana bo'ladi. Hech kim rahmat demaydi sizga buni uchun. O'tgan safar aytdim-a, bir solih odam, solih deb gumon qilamiz, portirga meshalka bilan bitonni sol olib, ayrim ko'chalarda yamalarni yamab yuribdi ekan. Alloh albatta mukofotlaydi shu bandani. Alloh ixlosiga barakot bersin. Albatta taqdirlaydi Alloh. Chunki hech kimlar kechasi qilar ekan, saharga borib qilar ekan, biroq ko'rmay qolar ekan, yo'q qo'yib qo'yar ekan, ertamasi. Qo'limizdan kelmaydimi? Kelmaydi. Biz yotamiz sahar. Ko'zi hasharga esa borgimiz kelmaydi-yu biz, to'g'rimi? Tog'ing tomga loy bosyapti ekan, hasharga borib qo'ydingiz, nima qilasiz? Bahona istaysiz. Agar bahona topishni uddalay olmasangiz, majbur borasiz. Nechida? 11da. Abet qilasiz, 3 kun yana nima qilasiz? Endi jiyanlaringiz sizni havoramasa, siz ham tomingizga loy solayotganda kela havoramasa nima qilmay? Chunki Alloh qanaqa zot? Odil zot. Siz borganingizda shokir zot edi. Sizga ham jiyanlaringizni jo'natar edi yuziga. To'g'rimi? Ana ko'rib qo'yinglar, nima uchun jiyanlar amaki tog'alarni hurmat qilmay qo'yapti? Nima uchun kattalarni gapi yoshlarga o'tmayapti? Chunki kattalar unga loyiq bo'lmayapti o'zlari. Demak, haqiqiy umr bu solih amallar umri. 10-chidan, keksani hurmat qilgan kishiga Alloh taolo shukr qilib keltiradi. Taqdirlaydi. Mana shu hurmat qilgan yoshini qaragan paytida uni hurmat qiladigan yoshlarga ro'baro qiladi. Rasululloh aytadilar, Imom Termiziydan bu hadis. Anas ibn Malik roziyallohu anhu qol qol Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ma akrama shabbun shayxon li sinnihi
illa qayyadallohu lahu man yukrimuhu inda sinnihi. Bir yigitki yoshi ulug' shayxni ikrom qilar ekan, uning ham yoshi ulug' ekanida unga hurmat ko'rsatilgan insonni yuborib qo'yadi, biriktirib qo'yadi. Qaraganingizda hurmat e'tiborli oqsoqol bo'lasiz. Mana shu Alloh taoloning ash-shakir ismining ayrim ma'nolari. 11-chidan mahluqotlarga yaxshilik qilgan kishiga Alloh shukr keltiradi. Ya'ni taqdirlaydi, mukofotlaydi. Darsimiz avvalida aytib o'tdik. Sizni yaxshiligingizni ko'rgan taraf odammi, hayvonmi farqi yo'q. Sizdan yaxshilik sodir bo'ldimi? Modomiki shu yaxshiligingiz gunoh emasmi? Masalan, arabga berib qo'y dedi. Yaxshilik qilinglar degan debdi, arabga bermaysiz yugurib bor. Masalan, sizni qilayotgan yaxshiligingiz Alloh man qilgan ishlar qatorida emasmi? Bu qilingan yaxshiligingiz kushikka bo'ldimi, mushukning bolasiga bo'ldimi? Mukofotsiz qolmaydi. Shu dunyoda olasiz mukofotni yoki oxiratda olasiz. Kofir, dinsiz odam yaxshilik qilsa, Allohning zimmasida qolib ketmaydi. Alloh shu dunyoda uni bir qaysidir ishini to'g'rilab qo'yadi. Endi mo'min qilsa, shu dunyoda ham oladi, oxiratda ham oladi. Birodalar, qilgan yaxshiligimiz ayni biz qilgan yaxshilikni ko'rinishida kelishi mumkin. Masalan, molini infoq qilgan kishini moli ko'payadi. Vaqtini infoq qilgan kishini vaqti ziyoda bo'ladi. 12-si. Allohning taotiga vaqtini va molini sarf qilgan kishi. Unga Alloh taolo qanday shukr keltiradi? Alloh uni qanday taqdirlaydi? Molini ko'paytirib qo'yadi, vaqtiga barakot beradi. Zaif va miskinlarga ko'mak ko'rsatadigan bo'lsa, jamiyatda obro'yi ko'tariladi. O'zining vaqtini mahluqotlarga sarf qilgan kishini vaqti barakali bo'ladi. Ulgimayapmiz birodarlar, ulgimayapmiz ko'p narsaga. Ulgimayotganligimizning sababi shu vaqtimizni xaloyiqni xizmatiga, yordamiga sarf qilmayotganligimizdan. Mashinamiz bor, telefonimiz bor, ulgimayapmiz narsaga. Avvalgilar piyada yurgan. Piyada yurgan, lekin hamma yo'q ulgigan. Sabab hasharlarga tez-tez borib turganda ular. Ha? Palonchi kasal bo'lib qopti, yuringlar desa 10 ta odam ketaverganda endi tushunyapsizlarmi? Bu texnologiya, internet, bu sivilizatsiya bizni vaqtimizni barakali qilmaydi. Alloh beradi bu barakani. Alloh beradi bu barakani. Bilasizmi birodalar, vaqtni ham zakoti bo'ladi. Zakot degan so'z nima degani edi? Unib o'sishi. Ikkinchi ma'nosi poklanishi. Endi istilohiy ma'nosi maxsus molning maxsus qismini maxsus kishiga shariatda ko'rsatilgan mulk qilib, bu pulga tegishli zakot. Vaqtga tegishli ham zakot bor. Shuni bilamizmi birodarlar? Agar biz o'zimiz vaqtimizni Allohning itoatiga, ibodatiga ajratadigan bo'lsak, vaqtimizning zakotini ado etgan bo'lamiz. Binobarin, vaqtimizda barakot bo'ladi. Ibodatga yoki darsga, namozga vaqtini qizg'angan kishi qarinda o'zini ishlarida tavfiqni topolmayotganligini his qiladi. Harakatda, harakatda tinmaydi, yuguradi, yuguradi, lekin hech narsa ulgurmaydi. Nima uchun? Vaqtida baraka yo'q. Kim uni shunaqa qilib qo'ydi? O'zi. Nima uchun qanday qilib bunday qildi? Qanday qilib shu holatga tushdi? Alloh uchun vaqtini bermayapti. Robbimiz aytdi-ku, "Man yuqridulloha qardon hasana." Kim Allohga chiroyli qarzi hasani beradi, Alloh ko'paytirib bersin. Bir soat ber, Alloh 10 soat beradi. Alloh karim bo'lgan, Alloh ash-shakir bo'lgan zot. Shuni bilib olaylik birodarlar, vaqtni ham zakoti bor. Solih amallarga vaqtimizni sarf qilsak, albatta vaqtimiz nima bo'ladi? Barakali bo'ladi. Mana Buxoriy, Imom Buxoriy, Imom Navaviy, Imom Shofiy, uchtasini aytdik. Bular 70 yil umr ko'rmagan chiqaysiz. Lekin ularni mana shu 63 yil, 60 yil, 45 yilda o'qib, o'rganib, yozib qoldirib ketgan ilmini yashagan davrga bo'lsiz to'g'ri kelmas ekan. Bu odam uxlaganmi? Bu odam ovqatlangan o'tirganmi? Bu odam boshqa ish qilganmi? Aqlga sig'maydi. Nima uchun ulg'iyon ular? Ular Alloh taoloning ash-shokir sifatidan foydalangan kishilar. Birodalar, oddiy bir insonga bir yaxshilik qilsak, u bizga shukr keltirishga harakat qiladi. Minnatdorchilik bildirishga harakat qiladi.
bizi mana şu yaxshiligimizni javobini berishlikka harakat qiladi. Eng kamida hech narsa qo'lidan kelmasa rahmat deydi. Xijolat qilib qo'ydingiz, qarz olib qo'ydingiz dedi-da, sizdan roziligini, sizdan minnatdorligini izhor qilishga harakat qiladi. Bu noqis, ojiz banda shunaqa qiladi. Endi birodarlar, oddiy bir insonga qilingan yaxshilikni mana shunday taqdirlashga banda harakat qilsa, komillikning egasi, asmoil husnoning egasi, xoliqul kavn bo'lgan ash-shakir robbimiz azza va jalla bandalarni qanday taqdirlar ekan? Qanday mukofotlar ekan? Alloh azza va jalla ash-shakir bo'lgan inson, taqdirlovchi, mukofotlovchi taqdirlash qanday bo'ladi? Devolingizni urib bergan ustaga beradigan pulingizni bilasiz qanchaligini. Bu deylik 50 ming so'm bo'lsa. Endi agarotingizni chop bergan odamga shu 50 ming so'm berasizmi? Yo'q. Chunki agarot chopishlikning mehnati devor urishchalik emas. To'g'rimi? To'g'ri. Alloh taolo eng katta ishlar uchun beradigan mukofotni arzimagan ishingiz uchun ham berib qo'yadigan zot. Alloh Karim, Alloh Ash-Shakir bo'lgan zot. Birodalar, bitta itni chanqog'ini ko'rib sug'orib qo'ygan kishi uchun berilgan mukofot qanday bo'lganini bilasizlarmi? An Abi Hurayra radhiyallohu anhu anna Rasulullohi sallallohu alayhi vasallam qol: "Baynama rajulun yamshi fashtadda alayhi al-atash." Katta hadis, tarjimasini aytib beraman. Bir kishi yo'lda ketib borar ekan, chanqog'i qattiq bo'ldi. Quduqni topdi, tushdi, ichib chiqdi. Qarasa, bir kuchuk, bir it chanqog'ini qattiqligidan tuproqni yalayotgan edi. Holi qurib. Bu itga ham menga yetgan narsa yetibdi dedi-da, quduqqa qaytib tushdi. Oyoq kiyimiga suvni oldi, olib chiqib, itni tumshug'iga tutib, uni chanqog'ini qondirib qo'ydi. Shunda payg'ambarimiz aytadilar: "Fasaqal kalba, fashakarallohu lahu faghafara lahu." Alloh unga shukr keltirdi. Ya'ni shu ishini taqdirladi, mukofotladi, uni gunohini kechirdi. Bitta itni sug'orib qo'yishlik uchun Alloh taolo gunohini kechirib yuboryapti. Bitta itni sug'orib qo'ygani uchun gunohini kechirib yuboryapti. Birodalar, qay odam bilamiz? Ehtimol siz bilan biz beparvo holatda qilib qo'ygan eng kichkina amalimiz gunohlarimizni kechirib ketishiga sabab bo'ladi. Ehtimol ana shu eng qiyin kichkina amalimiz jannatga kirib ketishimizga sabab bo'ladi. Chunki Robbimiz Ash-Shakir bo'lgan zot bandalardan sodir bo'lgan ishlarni albatta chiroyli suratda nima qiladi? Taqdirlaydi. Bugun chiqib turib nima qilaylik birodarlar? Qiyamni ham kimga qilaylik? Undan bizga qaytmasligi aniq bo'lgan tomonga. Qo'yga suv berib qo'yaylik, bir rahmatli uyga borib o'g'il bolalar. Qo'shnining daraxtiga ham suvni ozgina oqizib qo'yaylik, bir taqroq bor, quyib beraylik eshik tagida guliga. Qilinglar-da birodarlar. Yomon narsa qilasiz. Qarzi hasanani yo'li ko'p, turi ko'p birodarlar. Kichkinagina mashinasi bilan katta yo'lga qo'shilmay turibdi. Mashinani patolga kattaligidan. Turibdi mo'ltilab, kim yo'l berar ekan deb. Hamma o'tib ketyapti, hamma o'tib ketyapti. Shunda bunday mariyat qildingiz farizni, to'xtadingiz. Chiqdi, ketdi. O'shanaqa qilganlar. O'sha holatdagi qalbingizdagi holat qanaqa edi? Mana shu Alloh taolo sizni shu qilgan ishingiz uchun taqdirlagani, mukofotlagani xotirjamlik. Eslanglar-da, chunki bu tijoratda bu muomalani Alloh bilan qildingiz, u mashina bilan emas. U mashina keyin sizni qat ko'rmaydi. Jabosa avvalga qilib qo'yadi. Jabosa avvalga qilib qo'yadi. Yaxmasa o'tiraysizlar. Nima qilmoq deysiz? Siz yaxmasa maza qiling. Shu avvalgasini yoqib qo'ymasa maza qiling. Kim bildi? Demak, kishi Allohni qanchalar yaxshi tanisa, mahluqotlarga yaxshilik qilishning yo'llarini qidiradi. Imkon bor joyda savobli ishga intiladi. Musulmon inson ulug' inson. Chunki u o'zi bilan Robbisining o'rtasidagi aloqasini tuzatib olgan inson. Mahluqotlarga faqatgina yaxshilik ravo ko'radigan inson. Musulmon inson o'zini hayotida odamlarga yaxshilik qilishlikni asosiy maqsadi deb biladi. Uni hayoti mahluqotlarga yaxshiliklarni ato qilishlik. Bandalardan mahluqotlardan olish emas birodalar. Shuning uchun payg'ambarimizdan so'radilar. Odamlarning eng afzali qaysi? Man afzalun nas.
afzalun nas anfa'uhum linnas dedilar Rasululloh. Odamlarning eng yaxshisi odamlarga foydalirog'i. Boyi, kambag'ali, chiroyi, arabi, ajami demadilar Rasululloh. Nima dedilar? Odamlarga foydalirog'i. 14-si yo'lda yotgan odamlarga aziyat beradigan narsani olib qo'ygan kishiga Alloh taoloning shukr keltirishi. Alloh taoloni mukofotlashi. An Abi Hurayra radhiyallohu anhu muttafaqun alayhi hadis bu. Muttafaqun alayhi bo'lgan hadis. Baynama rajulun yamshi tariqi wajada ghusna shawkin ala tariq. Fa akhadahu fa shakara Alloh lahu wa ghafara lahu. Bir kishi yo'lda ketib borar ekan, yo'lda yotgan bir tikonning shoxchasini ko'rdi. Bir tikonni navdasini ko'rdi. Haligi tikonni engishib olib chekiga tashlab qo'ydi. Bas Alloh unga shukr keltirdi. Shu ish uchun taqdirladi, gunohlarni kechirdi. Yo'lda yotgan toshni bir chekiga tepib qo'yishdi, birodarlar. Mashinada yurganlar. To'xtab, bu yerga toshni olib qo'ysa, birodarlar, nima bo'ladi? Robbimiz azza va jalla go'zal ismlar, oliy sifatlar egasi bo'lgan zot. Ana shu so'zlar ismlaridan Ash-Shakir ismi bandalardan sodir bo'ladigan xayrli ishlarni munosib suratda taqdirlovchi ma'nosida. Alloh azza va jalla barchalarimizni o'zi rozi bo'ladigan solih amallarga muvaffaq qilsin va mana shu qilgan amallarimizni Alloh taoloning o'zining Ash-Shakir sifati bilan munosib suratda taqdirlagan bo'lsin. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant Service sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabrit ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.